Respublika prezidentining 2024 yil 28-avgustdagi jazo muddatini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni avf etish to'g'risidagi farmoni asosida kechirilgan shaxslarning 15 nafari Jizzax viloyatida doimiy ro'yxatda turgan shaxslar bo'lib, ular yashash manzillariga yetib kelishlari bilan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Ushbu shaxslarning ehtiyojiga ko'ra 11 nafariga bir martalik moddiy yordam ko'rsatilgan. Ayrimlariga shaxsni tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirib berilgan. Ozodlikka chiqqan har bir shaxs bilan suhbat o'tkazildi. Mazkur jarayonda o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashish, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun kredit ajratish hamda nafaqa ta'minlash so'raldi. O'z navbatda muammolari mavjud shaxslarga mas'ullar biriktirilib, ularga ko'mak ko'rsatish choralari belgilandi va topshiriqlar ijrosi nazoratga olinishi aytildi. Yana bir ma'lumot, bugungacha yig'ilganlarning asosiy qismi ishga joylashtirilgan. Ulardan 2 nafari oliy ta'lim muassasalarining talabasi hisoblanadi. Yig'ilishda qayta jinoyatlarning oldini olish maqsadida avf etilgan shaxslarni ijtimoiy moslashtirish, ularning tadbirkorlik faoliyatlarini qo'llab-quvvatlash, profilaktik tadbirlarni sifatli amalga oshirish, xususan avf etilgan shaxslarga biriktirilgan murabbiylarning ish samaradorligini oshirish, oilada va ish joyida ruhiy qo'llab-quvvatlash, huquqiy va psixologik yordam ko'rsatishga oid tavsiyalar bildirildi. Shuningdek, yig'ilganlarga viloyatdagi korxona va tashkilotlarda mavjud ish o'rinlari hamda mahalla yettiligi tomonidan ko'rsatilajak yordamlarga oid tushunchalar berildi. Qisqasi, avf etilgan shaxslarning hayotda yana o'z o'rinlarini topishlari uchun barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda.